Assalomu alaykum, suhbat TV ning aziz obunachilari. Biz mana avtorinikka keldik, yana sizlarning talablaringizga binoan. Biz esa narx-navolarni bilib beramiz bu yerda. Polni narxlarini siz esa kanaldan yiroqlashmang. Podpisatsiyani bosing va like'ni bosing. Kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Obязательно. Biz esa videolarni olishni boshladik. Aziz obunachilarimiz, agar siz Rossiya Federatsiyasida bo'lsangiz, 10 sentyabrdan 13 oktyabrgacha Tyumen, Chelyabin, Yekaterinburg shaharlaridan Omonov Zohirjon akaning furasi Tojikiston Xo'jand Ashqa ketadi. Siz yuk yuzi arzon yo'natishingiz mumkin. Mana nomerlari WhatsApp, Imo, Viberlarga bemalol zvon qilib oldindan so'rashingiz ham mumkin va yuk yuzi tayyorlab turishingiz ham mumkin. Mana Nissan Qashqay 2014-yil 955 000 rubl. Hyundai 12-yil 840 000 rubl. Volkswagen Touareg 2011-yil 740 000 rubl. Nissan 2013-yil 750 000. 755 000 Suzuki 2011-yil. Nissan 1 100 000 Qashqay 2016-yil. Bamperi boshqacha ekan buni. Peugeot dedi, nima deydi buni nomini? 2012-yil 550 000 rubl. Bu mashinalar oradan bo'lar ekan. Nissan 2015-yil 625 000 rubl. 2010 750 000 rubl. Kia 1 100 000 2015. Nissan 2015 699 000. Haybat katta bo'lgan bilan arzonroq ekan. Aybi bor. 2015 785 ta. Mitsubishi 2014 755 000. Nissan Qashqay 2 2011 677 000. Uzr, 674 000 rubl ekan. Nissan Juke 2014 745 000 rubl. Hyundai 2014 975 000 rubl. Kia narxi olib qo'yilibdi. Hyundai 855 000 rubl 2012-yil. Mazda X5 2011 930 000 rubl. Renault 2017 bitta limon. Nissan Juke 13-yil 570 000 rubl. Opel Zafiramiz yana hali ham turibdi bu joyda. Orqaga o'tamiz endi. Bu yerda bittasi mashinani olyapti ekan. Volkswagen Touareg 2007-yil 580 000 rubl. Mana bunday apparatlar bilan mashinani zavod qilib ketar ekan. Mana bu apparat. Ketdi. Farlar yonyapti. Zavod bo'lay deyapti, zavod bo'lmayapti. UAZ'ni ko'ramiz. UAZ esa 2016-yil 740 000 rubl. Kere 255 000 rubl. 350 000 rubl, uzr. 2008. Hyundai 2014-yil 1 million. Hyundai 35 bir xil. 2015 bitta limon bu ham. Mazda 2012 950 ta. Kia Sportage 2015 bitta limon. Bu ham shunday 2012-yil bitta limon. Hyundai X35 13-yil 2000 750 000 rubl.
11 yıl 1,5 milyon. 1 milyon 600 tadaş. Mana bu yerda Honda bor ekan. Honda ekan. Mana bu yerda Honda bor ekan. Bitta limon Rovna 2012 yil. Bitta limon bor ekan 2004 yil. Cruiser. Yana bitta limon bu yerda. Yili 2010. Yana bu yerda bitta limon 2012. 1 milyonu 120 da 2006 yıl Toyota Land Cruiser yani eski modelleri Kia Sorento 2012 bitta limon yani Jeep var akan 2014 1 milyonu 480 da bitta limon 2014 855 bin 2012 1 milyon 100 da 2013 2015 yıl Mitsubishi 125 bin bitta limon 225 bin Toyota Highlander 2012 yıl 1 milyonu 535 bin Bitta limon 2001 yil ekan. Lexus. Oo. 2001 yil bitta limon Rovna 470 lik. Bu yerda yana bitta Toyota Land Cruiser bor ekan. 2012 yil 2 million 250 ta. Bu yerda yana bitta oldilari qora 2 million 200 ta. Oh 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 2014 yıl ekan 2014 yıl mana bu oqimiz esa Lexus 570 lik 3 milyonu 490 ta 570 lik 13 yıl endi men banaroq olyapman lekin katta mashinasiz bu Mitsubishi'miz 1,5 milyon Mana bu yerda yana 2013 yil mashinamiz 3 milyonu 220 ta 570 lik Lexus. Yana bitta Lexusimiz 2013 yil 2 milyonu 2,5 milyon. Mana bu yerda bitta limon bor ekan. 1 milyonlik. Mana mashinalarimizni ko'rib chiqdik. İçkaride yan var bir de maşında bir de içkaride yapık olsa gerek var bir de kırgızmasa gerek ne kırgızmaydı biz muhlislarımız için elbette kırık kötü oramız bizde hayda varsa aç kötüamız bana bu yerde Land Cruiser 2016 yıl 4 milyonu 570 deyken 2016 yıl Bamperler dahşet. Salon koca. Kapkara. Svette. Şık klaslı maşina. Bu yerde. Toyota. Highlander. 2 milyon var eken. 2014 yıl. Oh. Ana maşından tamışa kıvalayın. Hani içinden görünüşü. Biz aziz abunacılarımız, eğer siz podcast takıp dursanız, like basıp dursanız, biz maşının içine oturup ben koyarız siz için. Biz de uğraşsa, böyle kaç getirmiş. Hani oturup gördük. Hani biz oturup yan başla bu oldu, işlep koyarız. Hani biz giyem yoksun, siz giyem yoksun deyip dua koyarız birbirimizi. Ana bo'ldi. Menimcha hamma ko'ryapti.
zo'r. Nasib qilsin hammaga. Mana ovozni eshiting. Oh, oh, oh. Mana orqadan ko'rinishini olamiz. Lander. Hayotda kamerasi ham bor ekan. Bu yerda Lexus'imiz bor ekan. X200. Lexus. Aziz obunachilar, agar shunga o'tirmoqchi bo'lsangiz, keyingi safar biz bilan kelishlaringiz mumkin. Kelsangiz, mashinaga o'tirib, videoga sinimat qilib ketamiz. Ana endi narxini bilsak, 1,645,000 rubl, 2014 yil. Aziz obunachilar, yana bitta sizlardan like va podpischik, mana biz o'tirib ko'ramiz bunisiga ham. Bismillah, o'tirdik mana. Ustuvasini ko'ryapsiz, mana figurali berlar ekrani bor ekan bu yerda. Mana ko'rib turibsiz salonni. Salonlar tikilgan. Ichi koja, sariq svet. Yuk yo'q. Mana orqa ko'rinishi juda ham komfort. Bu yerda ne to'lka boylar. Biz ham boyvachamiz-ku, mana. Suhbat TV boyvacha bo'lib ketibdi deb bir gap bo'lib ketsin. Ya tush. Tush. Meni mashinam ko'r. Tush. Suhbat TV podpischigimisan? Podpischigim. Ya bo'lmasam o'tirib, bemalol o'tirib, Suhbat TV'ning yonida yursang, bemalol mashinam mashinaga chiqib yurasan. Hech kim urushmaydi. Ana shu bolalarni Suhbat TV'dan keldik desang, indamaydi. Ana yuqsin yuqsin qilib ol uka. Bo'ldi. Tushamiz endi. Tushamiz. Ana yovulishi. Mashina dahshat. Dahshat mashina. Hakkani klassli mashina. Bu yoqda mashinalarimiz yana bor. Bu yoqda 700 ming, 760 ming. Bu mashinalar Volkswagen Touareg 2018 yili 1,5 million. Bu yerda Toyota'miz bor ekan. Toyota RAV4 1,5 million. 2017 yil. Endi bunisi minilgan albatta, probegi bilan deyapti. Bu yerda Toyota Camry bor ekan. 2019 yil. 1,690,000. Probeglarini o'zingiz ko'rganingiz, ko'rsangiz agar 2,5 litr 181 ta ot kuchiga ega benzin. Odin Vladels. Mana Toyota Camry dahshat ko'rinishda, bamperlar va shklasni. Aziz obunachilar, yana agar sizdan bitta like, bitta podpischik bo'lsa, yana o'tirib ko'ramiz buning ham ichiga. Mana mashinani orqa tarafidan olib ko'ramiz. Shu figurin bo'lib chiqqan. Bu oxirgi modeli bu bo'lsa kerak. Mana bu yerlari yog'och ekan. Chiroyliganlari, sidinalari va shklasni. Hozir oldi tarafidan ko'ramiz. Eshik yopilishi dahshat yopilyapti. Sizlardan bitta klass, yana obunachilar. Biz o'tirib ko'ramiz mashinada. Suyut yonib ketdi. Boshqa yerlari suyutlar yonyapti. Mana mashinaning ichi, ko'rinishi. Aziz obunachilar. Bu yerdan yaxshilab ko'ramiz. Mashinaning ichi qanaqadir dam, havo aylanmaganiga tiniq olinmayapti videomiz. Hakikaten tınlık amaçlıydım. Sütün yoksa ben berber oşa uşak var.
Mana sidinalari. Biz abishatqanimizdek o'tirib ko'ramiz. Mana biz o'tirdik. O'tirib biz endi yoqmaymiz, ta yurib ketib qolmasin mashin. Men telefonimni sotsak ham yetmaydi bunda. Mana skorlari. Avtomat ekan skor. Toyota Camry 2019-yilga o'tirib ko'ryapmiz. Ko'rib turibsiz. Uni ochib ko'ramiz. Yana yopib qo'yamiz. Yo'q. Meni oldab-oldab o'tiribmoqdi bu bola. Mayli, suhbat deb o'tir. Suhbat degani allagasi o'tiraver. Obunachisi. Mana orqa tarafdan ko'rinishi patolog figurni. Buni ko'rib turibsiz, mashina dahshat mashina, klass. Burchaklari tikilgan mana. Ko'rib turibsiz. Koja oldi. Mana yumshoq. Rollar yumshoq. Mana endi tushamiz. Bir-bir sizga ko'rsatib qo'yamiz. Avtofokusimiz ishlamayapti mana. Endi ishlab ketdi avtofokusimiz. Mana ko'rib turibsiz. Qachistival video olishga harakat qilyapmiz. Va'da qilganimizdek. Mana do'stlar, avtomat karapka. Ikkita fida. Kolonkalari bor. Mana mashinani usti ko'rinishi. Ishni olib ko'ramiz uni. Dahsha. Afshi klassni. Shellari bir xil. Figurni mashina. Bokovoyda. Поворотник яны деген фарлары бар. Мана, бемалар келип, ичиге отырып, машинаны көрүп кетишиңиз мүмкүн. Шун булан сизлер менен хайрлашабыз жана достор. Агар видео яккан болсо, албатта лайкты басыңыз ва каналыбызга абоне болуңуз. Улттумас, биз жана кийинки видеоларыбызда жанада жакшыраак видеоларды чыгарышка аракет кылабыз. Кейінгі видеода көрішкінше, барчаға хайыр, саулық, саламатлық.